siyosiy jarayonlarda ayollarimizni faolligini oshirish borasida mana hozir juda katta shu tadbirlar bo'lib o'tyapti. Mana bizda ikkita qonun qabul qilindi. Birinchisi bu gender tengligi bo'yicha qonun, ikkinchisi o'sha xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi kurashish bo'yicha. Mahallada hozir bizda ikkitadan xotin-qizlar mutaxassis faoliyat olib boryapti va bular butun biz olib borayotgan davlatimiz siyosatini, xotin-qizlar bo'yicha amalga oshirayotgan siyosatni bular joylarda amalga oshiradi. Hozir mana shu opa-singillarimiz aholi o'rtasida, ayollarimiz o'rtasida, oilalarimiz o'rtasida aynan mana shu saylovlarda faol ishtirok etish masalasida jonbozlik ko'rsatishyapti.